Respublikamiz bo'ylab Milliy gvardiya saflarida muddatli harbiy xizmatni sharaf bilan ado etgan yoshlarni taqdirlash marosimlari o'tkazildi. Unda yurt himoyasiga munosib hissa qo'shgan mard o'g'lonlar e'tirof etildi. Bundan tashqari yangi chaqirilgan askarlarni xizmatga kuzatish tadbirlari ham o'tkazildi. Hozir shu haqda. Respublikamizning turli hududlarida o'tkazilayotgan ushbu tantanali tadbirlar vatan himoyasi yo'lida xizmat qilgan yoshlarning mashaqqatli mehnatini munosib qadrlashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Bir yil davomida yuksak intizom, matonat va fidoyilik namunalarini ko'rsatgan muddatli harbiy xizmatchilarga oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun imtiyozli tavsiyanomalar tantanali ravishda topshirildi. Bu e'tirof nafaqat xizmat yakuni, balki yigitlar uchun yangi bosqichning boshlanishidir. Tavsiyanomalar ularning kelajakdagi orzu va maqsadlariga yetishida muhim o'rin tutadi. Shu bilan birga joylarda yangi chaqirilgan muddatli harbiy xizmatchilarni xizmatga kuzatish marosimlari ham ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Yangi askarlar vatan oldidagi muqaddas burchini ado etish uchun Milliy gvardiya saflariga qo'shilib, yurt tinchligi va xalq osoyishtaligini himoya qilishdek sharafli vazifalarni mardona zimmasiga olmoqda. To'ng'ich farzandimni armiya xizmatiga qadam bostirdi. Men bundan juda ham xursandman va faxrlanamiz. O'zim meni katta orzuyim, o'g'lim doim armiyaga borishni orzu qilganimda bu bilan faxrlanaman. Kelajakda yurtimizga, xalqimizga mard o'g'lon bo'lib yetishib chiqishiga ishonaman har doim. Bu jarayon burch, sadoqat va jasoratning uzviy ifodasidir. Kecha xizmatni munosib ado etganlar bugun yangi yoshlarga ibrat bo'layotgan bo'lsa, bugun safga qo'shilganlar ertangi kun posbonlaridir. Yurt tinchligi va xalq osoyishtaligini ta'minlash yo'lida xizmat qilayotgan har bir harbiy xizmatchi millat iftixori, vatan tayanchidir.